etdi. Yengil asijit bo'lingan. Kaltagichi. Kaltagi xudolasa ular qattiq kaltagi yo'q. Unaqa qattiq kaltagi yo'q ortiq. Banonlarimiz 14. Hop, u sitrda chu sitr. Akang qanaqa? Qaysi tomonga yechilgan? Bu tomonmi? Mana akalar ko'rasizlar holatini. Mashta mana akam yechilgan deb. O'z mashina qilib minish kerak edi, ayamasdan. Ras qimmatga sotayotgandan keyin ana agar olib jonini ezish kerak. Holati. Bo'l. O'zlar haydab yurgan mashina bu? Yaxshilikka sotilyapti. Eshitdinglarmi o'rtoqlar? Xudo xolasa yaxshilikka sotilyapti o'zlar minib yurgan mashina umriga. Xullas 2 kishini qandashini jo'natyaptikan. Telefon qilinglar. Olmayapsiz shunda. 5200 skam bor deyapsiz. Bankini? Bank ichida ketishamiz. Ichida ketishamiz. Nesi cho, bankini o'zim to'lab olaman. Sayr boramizmi shuni? Bo'laveradi. Naqdga kelar 5200 skami bor. Bo'ldi, bir 45 larga berasiz. Yani 47 ishni bermayman. O'z qayda bergan mashina? O'zbekiston. Dehqonlar ham o'rganib so'ra bankka. Oldin faqat mashina purishlarda bo'lardi bank o'rtoq. Hozir o'zimiz sizlar aytayapman, o'sha variant deganlar. Yaxshilar. Narx qancha? 11.5 mingga beraman, aka. Sotilishimi? Sotilish emas. Ishlayman. 11 mingga qo'shib beraman. 11 ming to'g'ri yat. Yo'q. Bilmaysiz. Ishlash mashina purishda so'rayapman. Qo'shib beraman. Qo'shib berasiz. Variant nima deb qo'y, aka? Variant yo'q. Barter bor, ha? 5.5 kam bor. Variant yo'llari? Barterchi. Shtirga. 5 pasta bitan. 5 pasta. Deske basın mocam kılıyor. Telefon numarı zaten. 90 tollu. Hop, centra. Dostlar, 2019. Sizler gel. Çok koya bunu süveti. Çok koya süveti ortalar. Bana buna kanka centra sorugan bıraklar gel. Yürgeni 78 bin yürgen. Kraskası top toza. Sakya diskler bulan. Orka getan örfler tortulgen. Orka oldu. Temboli ake. Hammaga assalomu alaykum. Moskva Toshkent Sankt-Peterburg O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qo'yilgan avtobusimiz pasatkaga qo'yildi. Narxlari 5000 rubldan. Kimda kim O'zbekistonda 12 ta viloyatiga ketadigan bo'lsa, ekranda raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin ekanlar bo'lar. Kimiz hali Toyota Corolla'dan qarzi bo'lsa, registratsiyasi prosrochniy bo'lsa ham olib ketamiz. 70 kilo yuk alojna ekanlar bo'lar. Mana xudo xolasa bir kunda to'lib chiqib ketyapti avtobusimiz. Mana avtobusimizni ichki ko'rinishlari. Mana mana shopir akamiz. Mana. Mana odamlar. Mana bugun to'lib chiqib ketyapti. 10 ta odam olamiz. Akalar ukalar. Mana. Kimda kim O'zbekistonda 12 ta viloyatiga borsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilinglar. Hey, bratlar, soqqani bosib yotaveramasdan kelaveringlar. Mashina to'lib ketdi, mana aka. Oo, gapni isbot ko'ryapsan, mana qo'lmi o'tmasin mashina. Oo, salbalar turibdi, ashalarga o'tmas agar. Hozir ashaqqa ham o'tib ketdi. Sanab chiqadigan bo'lsak, ko'p bugun mashina. Xullas sizlarga kelar, bu videoda Nexia 3 ham ko'rsatdim. Egasidan Gentra ham ko'rsatdim. Util ideal holatda Mers rul, Mers tablo aka, Mers sidin chexollar. Xullas ko'rsanglar mana shu voy dod deboradigan Gentrani ko'rsatganman va yili yangi 18-yillik 4-payli avtomat korobka Cobalt'ni ham ko'rsatganman sakka diskalar bilan va do'stlar sizlar bob Nexia 1ni ham ko'proq ko'rsatganman va Nexia 2ni egalaridan xohlasanglar bankka, xohlasanglar naqdga terib-terib xullas mashinali video bo'lgan. Har doimdek o'tkizmasdan layklarni bosib gum-gum-gum akalar mana shu kuvalda bilan bosib yorib tashlaysizlar va kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar xudo xolasa afsuslanmaysizlar. Chunki hamma mashinalarni ko'rsataman. Tikodan ham ko'rsatyapman, Malibu'dan ham ko'rsatyapman, Captiva, gapirsam gap ko'p. Reklamaga keladigan bo'lsa o'rtoqlar reklama chiqib qolsa mobodo degan joyga shunday ikkita barmoq desizlar o'tib ketadi. Shunga ham asabni buzish kerak yo'q. Sizlar ham soqqani qilinglar, biz ham soqqani qilinglar, bir-birimizga foydamiz tegsin. To'g'rimi? Gap to'g'ri bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar. Birinchi o'rinda sog'liq akalar, qolgan hamma narsa topiladi. O'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Musofirlik yurtdoshlarimiz, sizlar uchun Ummat sog'liq do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi.
Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 ta viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab kelgan xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalarda va boshqa yaqinlar insonlarda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Hop akalar, bismillahir rahmanir rahim deb turib bitta like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Sababi mashinalar hali chiqib kelyapti sizlarga. 96-yil ishlab chiqarilgan trambulyor motor ko'rishlar mumkin. Rangi oppoq Nexia 1. Kaltagich aka? Kaltagini bilmayman, 100% kraska. O'ylaysizlar topdi kaltagi. 100% kraska akalar, usitirchim. Usitir almashgan shakliga aka? Almashgan usitirlar, trambulyor motor. Dokumenti qanaqa aka? Boss, bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr boss. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Dokumentlari muammo emas. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Karnet ovozini eshityapsizlarmi? Kelaverasizlar to'yga. Va do'stlar, mana sizlarga balonlari hamda salon qismlarini ko'rsataman akalar, mana. Linonim, chihol, pihol, linonim, mutamon, salonlar holati endi yilga yarashgan. Qayerda ekan mashina aka? Andijon. Andijon? Andijonning mashinasi. Bo'laveradi va bu tomondan chiqib tushish joylari. Xudolasi texnik holatida muammo yo'q ekan deyapti, ko'rsatib olasizlar. Dokumentlarda muammo yo'q, uni ham tekshirtirib olasizlar. Temir metan, zapas balon. Aha, bu tomon choklari. Pollar ukam deganlarga pol qismlari. Mana sizlarga ko'rinishi. Bo'la beradi. Aka narxi qancha buni? Variantchi. 2900 faqat naqdga. Faqat naqdga gaplashamiz agar variantga kelib olmaymiz. Mana. Bo'ldi aka. 5000 bermadingiz buni aka. Kana 24 qilishyapti. 24 25 qilishyapti, berilmadi. Telefon nomeringiz? 99lik. 900 24 13 akalar aloqaga chiqib olib ketamiz. Buning yili necha aka? Bu 97. Bu 97. Yengil asist bo'lingan. Kaltagichi. Kaltagi xudo xolasa ular qattiq kaltagi yo'q. Bunaqa qattiq kaltagi yo'q o'rtoq. Balonlarimiz 14. Hop, usitirda chusitir aka, qanaqa? Bu tomon yechilgan. Qaysi tomon yechilgan? Bu tomonmi? Mana akalar ko'raverasizlar holatini. Mash tomon ukam yechilgan deyapti. Nariga tomoni zavod. Gidravlikasi bor. Holatlari. Hamda avtomashina ham mana sizlarga. Ko'p bratlarimiz so'raganda. Akalar ko'rinishi. Motor yog' yedimi? Yo'q. Adovlarichi? Yo'q, mashina. Minadigan. Ye? Bakoyil nima qildingiz, brat? Bakoyda yo'lda tashlab keldim. Yashang. Pattachilarga bermadingizmi ish qilib? Do'stlar, linonim, polik, sideniya bar. Ana sizlarga holatlar, salon, parda-mardalar tutib qo'ygan. Benzin yuradimi? Yuradi. Benzin ham, gaz ham. Benzin, gaz yuraveradi aka, mana stokar. Holati. Qani orqasini bir ochinglarchi. Bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari. Orqa tomon kiringlar hali. Gullagan netgan bo'lsa ham xabarsiz qolib ketmanglar deganlarga xudo xolasa behijolat aka. Ko'raverasizlar. Hamda avtomashinaning, qani
qaysi tomonga yuradi bu? Sehrli so'zlar ishlamaydimi ishqilib bu? Sim-sim atkirvay. Bu yon boshqa yetarmaydimi ishqilib? Bo'laveradi, akam kayfiyati yo'q ekan, ochilmayapti ekan. Xullas, asha bir qator teshitir olasi orqasini ham ustiga. Narx qancha? Shundan gapiring. 3200 kam bor. 3200 kam bor. Ha. 24 ga berasiz. Xudo xolasa qo'shsa beramiz shunga. Qo'shsa berasiz o'shanga, men aytganga. 2.5 ga beramiz. Variantchi. Variantini yo'q, naqqa sotamiz. Yarim puliga bermaysin, bir 2 oyga molim, polim bor, bu shved mollarim bor. Sotaman o'zi o'raman. Naroyi bo'lsa qo'yib beraveramiz. Maslahat qilamiz, bo'laveradi. Telefon nomeringizni ayting. 99 li. 479. 72-76. Akalar, olib ketamiz. Marhamatni mashinasi bo'laveradi. Ko'prik bitdi-ya? Ko'priklar bitgan, bemalol o'tib kelaverasizlar. Nech pul deyapsiz? 8 ga kerak. Yili nech chiqqan? 17. Kraska danilarini bilmaysa baribir. Tozami? Kraska endi bo'ladi. 8200. Ha do'stlar. 2017 8200 kam bor. Kraskasi ham toza deyapti. Gazlari bor. Mana ko'ryapsizlar, akkumulyatorlari ham Turetski. Holatlar. Motor qadovoy korobkalarga javob bergan. Dokumentlari-chi? Dokumentlari ham javob. Mana sizlarga kelar holatlari, ichki salon, sideniya, aha, holat, torpeda, utamon, patolog hamda avtomashinaning stokerining ko'rinishi. O'z mashina qilib minish kerak edi, ayamasdan, ras qimmatga sotayotgandan keyin ana agar olib jonini ezish kerak. Holati. Bitta ko'rsatib qo'yay, aka orqa tomonlarini. Qani buni? Orqalarini ko'rsatib qo'yaman akalar. Orqa tomon temir metan choklari, hamda avtomashina butamondan ko'rinish choklari va holat. Narxini 8200mi? Variant chaki? Faqat naqd. Bermaganlar bo'lmadimi, brat? Yo'q, hali kechroq keldi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99 lik. 121 02 03. Agar aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. 17 kraska toza, 8200 kami bor. Bozorlar bersin, aka. Assalomu alaykum. 95000 akalar yurgan, 2014 reklama ko'zi ruxsat bermadi. Просто men sizlarga narxini bilib qo'yay deb aytayapman. 2014 kraska toza, 1.6 gidravlik ekan. 95000 yurgan, 7000 ukam kamini qilib beraman deyapti. Bo'ldi akam, bozoringiz bersin. Mana salonlarimiz простой salon. Mashina ko'rinishi mana yon boshlardan. Do'stlar, 99-yil ishlab chiqarilgan yana bitta Nexia 1. Kraskasi ukam tomdan past deyapti. Rangi oppoq, buferi qora. Mana ko'rishlar mumkin holatini. Xo'p, balonlarimiz. Aka, oldi orqa qanaqa? Stikerlari. Tortib qo'yinchi, bir ko'rsatib qo'y akalarga. Hamma yo'q ekan, pechat deyapti. Oz ko'rsataman sizlarga, stiker, motor, pator. Qani chakalar? Opa. Tramblyor motor, stikerlari mana. Ko'rishlari mumkin holatlarini va bu tomondan o'nakar ko'rinishi. Podramiklari, gazi bor, holati, mashina bez gidravlik ekan. O, aka motor, xadavoy, korobka. Dokument ham zo'ra. Dokumenti ham muammosi yo'q. Texnik holati ham muammosi yo'q ekan. Mana salonlarini ko'rsatayapman sizlarga. Nexia 1 anchadan beri ach ekan ukam. Ko'paytir, ko'paytir Nexia 1lar, ko'paytir deganlarga ushbu videoda xudo xolasa ko'pkin olaman akalar Nexia 1dan. Orqa tomonlarida gazi bor, temir maka bu. Kapron akani, kapron balon, skotch balon yani. Ana kayr ko'rinishi tonlar. Narxi qancha aka? 3000 dan chiqib beramiz. 3000 kami bor. Variantga gaplasha olmaymiz. Faqat naqdga. Shtir. Barterchi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 33 li. 33 li. 919. 919. 0060. 0060. Bermaganingiz bo'ldimi buni? Nech pul edi? 26.5. 26.5. 2650 bozor qipti akalar, berilmayapti.
Çünkü şaraitge karab hareketli kıl orasılar. Ben onlarınız bana 10 milyon çok kursatıp koyayım. Paslarını hem kursatıp koyayım. Gelene sizlerge sağol böyle. Yapıyor. Gel orasılar kullasa gelen. Hop, centra. Dostlar 2019 sizlerge çok koya bunu süveti. Çok koya süvette ortalar. Bana buna kanka centra sorugan bratlarge. Yurgani 78 ming yurgan, kraskasi top toza, sakka disklar bilan orqaga tayinlovlar tortilgan, orqa oldi. Tembo aka, Elegant Plus degani, eng vishisidan, ya'ni vishis sortidan o'tgan. Bemalol telefon qilaverasizlar egalaridan. Mana, balonlarimiz 15 razmerdagi balon, xudolasa yangigina ekan. Signalizatsiya, pignalizatsiya, salonlarni ko'rib borasizlar. Vay, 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 aka, Aqua Prints 7 da polik. Chiqqonlarimiz kojinli, barlar kojinli, rullarimiz Mers rul. Polnikalar ko'ryapsizlar. Aka qayerdagi mashina? Shunki. Mashina Polnishunka, Shahrixonning mashinasi. Mehrni beribdi-mi, bratim? O'zi mashina qilib minish kerak, o'rtoqlar. Havasga minadiganlar ko'p, akalar, havasga minadiganlar. Android monitor, bunda hamma yo'q bor aka. Wi-Fi, Pi-Fi, YouTube navigator, balobetlar, xullas, liboy narsani ko'rib ketsangiz bo'laveradi. Tablodga ham deb baho berib qo'yasan aka. 79053 km mana. ING Mers rul. Ko'ryapsizlar holatini. Hamda avtomashina patologlari. Bu yerda Luk akalar, tanishga ruxsat bormi, brat? Oldigan. Buni oldigan. Nima? Laboyda. Yo'q, laboy. Ha. Laboy qimmatroqdanmi? Gap yo'q. Oldi tanishga ruxsat bor, laboy qimmatroq qo'yilgan akalar. Video registrator qo'lam, brat. Bu antirador ham shekilligan. Video registrator ham antirador o'rtoqlar. Bo'laveradi. Eshiklarni ko'ryapsizlar. Ko'chinni yafshibga holati dola sukan mashina deyapti. U ko'ryapsizmi? Shumkan akalar, o'g'li pokaydi ko'ryapsizmi? U qaranglar. Mana oq turgan poka shumka xullas sukan deyapti behijorat. Mashinada kamchilik yo'q. Ideal ekan. Ideal holatda. O'z bunday mashinaning ichiga o'tirsanglar aytib ham turadi. Qani qarang. Mana qaranglar, ovozli gup-gup tomdagi ovozni ham ko'ryapsizlar. Bundagi ovozni ham ko'raverasiz. Meni butun O'zbekiston his qilyapti deydi-yu. Xuddi shundan aka. Bular hozir kelib takalarimiz mana motorlarimizni holatlari. I gap yo'q. Benzinmi bu? Benzinmi? Hamma gap yo'q. Aka nechta ichadi benzin bular? 12 tami? 14 tami? 12 ichadi. 12 ichadi akalar. Mana va avtomashina orqa tomondan ko'rinishi. Servisnik nishka-nishka, zapas balon. Salonda podarjin sumkalargacha joy-joyda turibdi agar pollarini ham chotki qilib mana chexollar qilib qo'ygan. Mashina xudolar sukan deyapti behijolat. Haqiqatan ideal ekan. Bulim bo'lganda o'zimdan oshmasdi. Aka narxi qancha buni? 16 ming kami bor. Variant. Variant 10 ming. 10 ming bo'lsa qolgan necha oyga? Yana dekabrgacha. Dekabrgacha. Telefon nomerini ayting. 93 ne? 254 254 00 00 40 Bir megaliler ne çıkıyor bunu? Yeni Çarxonda kımadın boylar köpü Çıkarın yavrı yeni de Bazar izbersin 16.000 2019. Ukam 79.000 yurgan kraskası toza Polni şumka kurgavay kurgavay tanirovka Mers rulakeler Xullas telefon qilsanglar, batafsil ma'lumotni mendan ham ko'p berishadi. Telegramdan ham yozaverasizlar aka. Nomerlarga murojaat qilaman, mana Gentry ishqibozlariga. 220 ming atrofida yurgan, 2009 30% kraskasi bor, 1.6 gidravlika, 5 konditsioner, stalnoy svetda, mana do'stlar, birkalari. Ko'raverasizlar holatini. Aka, bu sitr qanaqa? Sitr putuna tegilmagan-a bunga? Motor, xadavoy, korobkalarichi. Motorlari yangi. Akkumulyatorni ham kecha qo'ydingiz. Korobkalari, hadavoylari yaxshi zo'r. Balonlarimizni ko'ryapsizlar holatini. Hamda avtomashinani ukam deganlarga salonlarini ham ko'rsataman. Prostoy salon akalar, linon, polik, sideniya mana holatlari, barlari ko'ryapsizlar. Ichki salon. Orqa tomon patolog. Va bu tomondan ham qo'yinglar. Orqaga tanovga tortib qo'ygan. Xo'p akalar. Qayerdagi mashina ekan? Mashina Andijon shaharda o'ziniki o'rtoqlar. Flex oldi, yonbosh va orqa tomonlarini bir ko'raylik chaqa.
temir metan gaz balon do'stlar, hamda shumka bollari ko'ryapsizlar. Opa, yopishib qopdi mana akalar. Choklar. Narxini qancha deyapsiz aka? 5 yarim kam bor. Variant yo'llari? Barterchi. Shtirga. 5 tepasida bitta. 5 tepasini mo'ljal. 5 tepasini mo'ljal qilyapsiz. Telefon nomeringiz ayting. 90 50 566 2 yo'q, 41 44 ekan. Bo'laveradi, telefon qilasizlar aka. Bozoringiz bersin aka. Nechchi aka buninglar? 18. Kraskachi? To'rt akalar saka diskalar bilan sijinlar isiydi. Ana sizlarga mashina oppoqdan. Yurgani qancha aka? 79000. Tozaladingizmi buni? Toza. Top toza akalar, ko'ryapsizlarmi? Oldin Ablisoftlar ko'rib bahosini berasizlar. Dokumentlar bitadi akan bittada. Dokumentlar bittada bitadi. Gazi bormi? Gazlari bor akalar. Petno rixtovkachi? Rixtovkasi bor, petnosi yo'q. Ana ko'ryapsizlar, ichki salonlar, orqa tomon patolog, xudo xolasi ukam behijolat deyapti. Telefon qilib, ko'rib, netib olib ketaverasizlar. Ana do'stlar. Qani? Dokumentlari bittada bitadi. Texnik holatida muammosi yo'q akalar. Xudo xolasi olib ketaverasizlar. Mana yurgani ham 79277 akalar. Orqa kalit ochilan. Oy, akalar. Orqani ham ochdik, xudo xolasi. Ochildimi? Orqa ochilmadimi akalar? Ochilmabdi. Mana do'stlar, motorlar. Ko'ringlar, gazlarigacha bor, o'rnatib qo'ygan, gidravlika, metravlika. Xullas texnik holat ukam muammo yo'q deyapti, abestormiz, abestormiz. Hammasi bor. Xudo xolasa, oladi, minadi deyapti akamiz. Mana orqa ochilibdi-yu. Temir metan, zapas balon, qozonlari mana akalar, bu tomondan pollar ukam deganlarga pollarni ko'raverasizlar. Zapas balon holati. Aha, bu tomon ko'rinishi choklari. Brat, narxi qancha? Charchamayapsizmi o'zingiz? Rahmat aka, tinchmisiz? Sog'yapsizlar? Narxi qancha? 11.5 mingga beramiz aka. Sotilishimi? Sotilish emas, shu beraman. 11 mingga qo'shib beraman. 11 ming to'g'rigachi? Yo'q. Bilmaysiz. 2-3 tash mashina turishlar so'rayapti. Qo'shib beraman. Qo'shib berasiz. Variant nima deb qo'yay aka? Variant yo'q. Variantga yo'q. Barter bor-a? Barter bor. Devo mashinasiga plus minusini gaplashib barterini kelishaveramiz. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz? 99 883. Mana nomer xitovkilar. Ashrixtov. 99lik 883 34 24. 34 24. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqamiz akalar. 11 da ustiga yurganga beraman deyapti. Chunki 3 ta xaridor bor ekan, 11 mingga kutib turibdi ekan deya. Qaysi kiringlar? Mana nomer narigini. Narigi tomonda o'rtoqlar, kiringlar bilan. Mana kapotda bor kraska 2009 stalnoy svetda Nexia 2. Ko'ringlar aka. Xo'p, qayerdagi mashina aka? Chinavo. Yurgani qancha edi? 480 000. Gibrid motori 480 000 yurgan, gazi bor, gidravlika, akkumulyator, ana sizlarga chok-mok holatlari hamda avtomashina do'stlar, ko'raverasizlar holatini. Bo'laveradi, pulini ham ukam chiroyli qilib beraman demoqda. Aka, motor, xadavoy, korobka. Nonunga olib, noringa olib chiqmadingizmi? Norini yaqin sizlarga? Ana do'stlar, ko'raverasizlar. Primoy Anjanga keldim ukam deyapti. Salonlarimiz Lux salon, Linonum, Sidenia holatlar, ichki salonlar mana aka ko'rinishi, hamda patologlarni ham ko'raverasizlar, stoklarning holati. Bo'laveradi. Mashina nima kamchilik bor aka? Motor, xadavoylari, dokumentlari. Xadavoy ish bormi? Adoyda jinni ukam ishi bor deyapti. Dokumentlari muammo emas. Yog' yemaydi? Mana. Conti eki kontakt balonlar hamda avtomashina orqa tomonidan sizlarga ko'rinishi. Temir metan gaz balon hamda choklari. Va bu tomondan ham ko'raverasizlar chok qismlarini. Zapas balon, pollar ukam deganlarga dam kirat kuluchlari, pol qismlari, bu tomon ko'rinish holatlari behijolat akalar. Bo'laveradi. Bankda puli bormi? Bankda puli bormi? Ko'rsatsam mumkinmi? Sizlarga ko'rsatayakilar.
Eng bugün eng arzon bankda puli bor Nexus 2 ni 1800 ko'rsatdim akalar. Hozircha o'sha rekord bo'lib turibdi. Ko'ramiz qani. Dalsh bugun kechga bozordamiz, xudo xolasa, bo'lib qolsa rekordni yangilaymiz. Xo'p. 15 million olgan ekansan. Hozir qancha qoldi aka? Sentyabrdan buyoq qoldi. Ya, oz qoldi-ku. 1 2 3 4. 16 ni ham to'lash kerakmi? Ha, 16 ni to'lash kerak. 1 2 3 4 5 oyga qancha qolyapti? 7.5 millionmi? 5 oyga 7.5 million bankda puli bor akalar, Hamroh kredit bank bu. Nech pul deyapsiz shunda? 5200 kam bor deyapsiz. 5200 kam bor deyapsiz. Bankini? Bankni ichida kelishamiz. Ichida kelishamiz. Esi jo, bankini o'zim to'lab olaman, sayr boramiz shuni. Bo'laveradi. Naqdga kar 5200 kami bor. Bo'ldi, bir 45 larga berasiz. 47 qilishni bermadi. Bu qayerda bergan mashina? O'zimniki. Dehqonlar ham o'rganib so'ra bankka. Oldin faqat mashina purishlarda bo'lardi bank o'rtoqlar. Hozir o'zimiz sizlar aytayapman, o'sha variant degan narsa yo'q bo'lib ketadi. Bundan buyog'iga rossiyskiy formaga tushamiz agar. Avto kredit bo'ladi. Voh, bu ham sizdan. Ikkalasi ham sotilsa-chi? Ha. Mahmudjon kanal obunachilar o'tinglar deb aytib qo'yay, ko'rsang ham olib ketib qolar. 2008 ekan aka bu. Bittasi o'zingizlarga kerak, mini bergan. Bunisi 1.5 motor, kraskasi qanaqa ekan? Kraska eshikda bor. Eshikda bor xolos. Qaysi? Mana undan. Passajirning eshigi o'rtoq oldida, oldi orqa pechat aka. Oldi orqa pechat. Oldi orqa pechat akalar, motorda aytdim. Yurgani qancha aka? 280. 280 ming yurgan. Qanaqa buni aka? Texnik holat qanaqa? Kamchilik yo'q, ha? Rasxod, pasportlari yo'q, kamchiliklari muammosiz. Motor umuman ochilmagan. Mana do'stlar, Linonim Polik, Lux Salon, Sidenya, Torpeda, ichki salon, patolog holatlar aka. Bu ham Chinobodning mashinasi, aka orqasini bosib qarasiz. Va mana ko'rinish holatlari. Behijolat ukam deyapti, yurish turishlari, dokumentlari mashina deyapti. Holatlarini ko'ryapsizlar, ham daftar mashina, ya'ni mana do'stlar, ko'rinishi, pollari. Damkratlari ham yap yangi, zapas balon, temir metan choklari. Buni narxi qanchaki? Buni 5.5 deyapsiz aka. Bu 5.5 kami bor. 5 pastda berasizmi? Yo'q, 15 pastda. Bo'lmaydi. Qildimi? Chinob bosinglar, mancha beraman ukam. Bugun olib chiqdingiz. Mana undagi 4700 ga bugun beraman. 4600 da o'zimiz ichini turib tashlaymiz. Mashina xaridor 4600 ga turibdi. Bermangiz. Bo'laveradi. Buni bugun olib chiqdingiz. Bo'ldi. O'zlar haydab yurgan mashina bu? Yaxshilikka sotilyapti. Eshitdinglarmi o'rtoqlar, xudo xolasa yaxshilikka sotilyapti o'zlari minib yurgan mashina umriga. Xullas ikki kishini qandashini jo'natyaptikan. Telefon qilinglar, olib ketasizlar egasidan. Bu ham o'sha akaning mashinasi, 100% egasi bu ham o'rtoqlar. Telefon nomeringizni ayting. 94. 703 04 63. 63. Bo'laveradi akam, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, brat. Ho'k akam.